بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قيامت كنا دبولا ديان كتاب من بعض بركور نشلرنا وخشل نبي صلى الله عليه وسلم شنو رحمت قبلر المكثرون هم المقلون يوم القيامة يعني دنيا حياتي ده qo'lida moli dunyosi davlati ko'p bo'lgan odamlar qiyomat kunida muiun ozlardan bo'ladi boshqacharoq qilib aytadigan bo'lsak kambag'al odam bilan boy odamni qiyomatdagi tutgan manzilati bir xil bo'lmaydi puldor odamlar moldor odamlarning darajasi pastroq bo'ladi nabiy alayhi vasallam aytdilarki faqat olloh taolo bergan boylikdan yaxshilikdan ollohning roziligi yo'lida o'ng qo'li bilan ham chap qo'li bilan ham oldiga ham orqasiga ham tinimsiz olloh rozi bo'ladigan yo'lga sarflaganlar bundan mustasno dedi ya'ni alloh taolo an bir bandaga davlatni bergan bo'lsa shu bergan davlat bilan oxiratni sotib olmaydigan bo'lsa oxiratga sarflamaydigan bo'lsa boylarni darajasi qiyomatda pastroq bo'ladi qur'on bizga ana shu qiyomat kunida do'zax ahlidan bo'lgan ba'zi bir kishilarni o'rtasida bo'ladigan talashuv husumatni bayon qiladi

sen bilan bormaganimda shunda ikkinchi tomon aytadi men seni majbur qilmadimu deydi qiyomat kunida do'zaxqa tushadigan ikki toifa odam bir biri bilan xusumatlashadi kim bular bittasi mustazain bo'lgan dunyoda erkiganlar ikkinchilari qo'lida mansab bo'lgan puli bo'lgan odamlarga ta'sir o'tkazish imkoniyati bo'lib turib odamlarni zalolatga yetaklaganlar ey muhammad agar siz o'sha zolim kimsalarni qiyomat kunida parvadagor huzurida turg'izib qo'yilib bir birlariga gap ge qaytarayotganlarni ko'rsangiz edi o'shanda bechora sanalgan ya'ni ergashuvchi bo'lgan kimsalar mutakabbir kimsalarga peshvolarga agar sizlar bo'lmaganingizda bizlar shak shubhasiz mo'min bo'lar edik senlar biza dunyo hayotida qo'lida katta imkoniyati bor odamlar bo'ladi qo'lida bir televideniya deysizmi qo'lida dunyosi bor deysizmi juda bir katta imkoniyati bor odamlar bo'ladi insonlarga fasod fikrlarni tarqatadi faxshni tarqatadi zalolatni tashviqot qiladi masiyat bo'lgan yo'llarda juda chiroyli nomlar bilan juda chiroyli bir qog'ozlar bilan o'rab chiroyli qilib ko'rsatadi de. madaniyat deb olib keladi asli u madaniyat emas najosat bo'ladi ayollarni gul deb qaraydi mana g'arbna tashviqotchilari gul nima gul ochilib yashnagan paytda odamlarga uni taqdim qilish kerak ayol kishi gul deydi ko'rsatish kerak ayol kishi san'at deydi bizga ham shu fikrlarni olib kirib kelyaptiki sanat qilib ko'rsatyapti islomda ayol kishi erkak kishini nomusi deb qaraladi erkak kishi o'zini nomusini qanday ehtiyot qilishligi kerak bo'lsa ayolni ham shunday ehtiyot qilish kerak lekin ertayu kech bo'layotgan tashviqotlardan mana moda manaday qilsa bir zamonaviy bo'ladi manday qilsa yaxshi bo'ladi deverganligidan o'sha narsaga odamlar o'zlari bilmagan holda erchib ketadi qiyomatda mana shu erchiganlar senlar mana shunaqa qilib bizni boshimizni yangirtmaganingda erchimas edik biz mo'minlardan bo'lardik deydi agar fitnalarini fitnalantirib bizni faxsh tomonga burmaganinglarda tashviqotlar bo'lmaganda bizlarga noto'g'ri yo'l taqdim qilinmaganida noto'g'ri falsafalarni taqdim qilmaganinlarda biz to'g'ri yo'lda bo'lardik deb malomat qilishgan paytda endi mutakabbir bo'lgan shularni yetalagan peshvolari o'zlarini ohlab aytadikiular aytadi mutakabbir kimsalar bechora sanaldigan kimsalarga qarab sizlarga hidoyat kelgandan so'ng sizlarni undan biz to'sdikmi yo'q o'zlaringiz jinoyat qiluvchi bo'ldingiz biz sizlarni bo'g'ib yetalaganimiz yo'q to'g'ri yo'l agar ertagu kech sizlarni bu yoqqa targ'ib qilgan bo'lsak ollohni to'g'ri bandalari ham bo'lganu ana shunday zamonda yashab taqvoda ibodatda yashagan kishilar ham bo'lganu nimaga ulardaqa bo'lmadinglar o'zinglar o'zinglarni malomat qilinglar deydi demak bu atrofda bo'layotgan fisq hujur bizni chiroyli qilib ko'rsatyapti shu narsani ergashinglar deyapti hech kim bo'ynimizdan tortmaydi hatto shayton alayhii qiyomat kunida hisob kitob bo'lib dozoq ila dozoqqa, do'zaxga ila jannatga cennet kirib ketgandan keyin dozoqda iblis ibrohim surasida keladi bu qissa Inshaalloh o'qiymiz uni ham o'tdan bo'lgan minbarga chiqib turib laz o'qiydi jahannam Wa ma kana alaykum min Meni sizlar ustingizda ustio'chligim yo'q edi. Illa an li. Men faqat da'vat qilib qo'ydim sizlar ergashdinglar deydi meni malomat qilmanglar deydi molmiding deganida bu yur desa ketaverasanmi degan hal bitta odamga aqlni nimaga bergan idrokni nimaga endi bechoralar javob beryapti bu holat agar hayolinglar chashilib kelmayotgan bo'lsa qiyomat kunida jahannamga tushadigan odamlar ikkiga bo'linib olib urushayotgan holati bechora sanalgan kimsalar esa mutavakapir kimsalarga yo'q kechayu kunduz qilgan makr hiylalaringiz bilan mo'min bo'lishdan to'sgan edingiz o'shanda sizlar o'z makr hiylalaringiz bilan bizlarni ollohga kofir bo'lishga va u zotga o'zgalarni teng qilishlikka sherik keltirishlikka zo'rlar edingiz edin kinoda ashulada kiyim kechada ko'cha ko'yda reklamada modada e, mandan kechgacha bizni ustimizdan makr qi topolmagan qoldi yo'limizni deydi birodarlar allohni zikri bo'ladigan mana shun ilm majlisiga kelasiz o'zingizni dazmollab turasiz bo'lmasam hayot g'ijmilar chiqarib yuboryapti endi mana shu zikrni eshitmayotgan odamlarni ahvoli nima bo'lyapti ekan ha bizlar sizlarga ergashgan edik sababi sizlar ertayu kech makr hilalar bilan bizni to'g'ri yo'ldan ko'rishdan to'sardingiz mansab yoki mol uchun yoki biror bir dunyo matohiga yetishlig azobni o'z ko'zlari bilan ko'rgan vaqtlarida ular ya'ni peshvolar ham ergashganlar ham ichlarida nadomat qiladilar va biz kofir bo'lgan kimsalarni bo'yinlariga kishalar soldik ularga faqat o'zlari hayoti dunyoda qilib o'tgan qilmishiga yarasha jazo berdik qiyomat kuni bo'ladigan hisob kitobda qonun qoidalari bor mabodiy ususlari bor mana shu qoidalarning birinchisi adolat qiyomat kunida alloh va taolo qilsa hech kimga zulm qilmaydi har bir jon faqat o'zini o'ylab himoya qilib qoladigan va har bir jon qilgan amalining mukofotini to'la oladigan hamda ularga zulm qilinmagan qilinmaydigan kunni eslang ertaga keladi bu kun luqmon hakim o'zini o'g'liga nasihat qilib aytar ekan ey o'g'ilcham shak shubha yo'qki agar xardal o'simligining urug'idek bir zarra yoki ya bir yaxshi yomonlik qilinsa bir zarra yaxshi yoki ya yomon amal qilinadigan bo'lsa bas u amal biron harsang tosh ichida yo osmonlarda yo, yoki yer ostida bo'lsa olloh o'shani keltirur zarracha yaxshilik qilsanglar agar bu yaxshilik toshni ichiga kirib ketgan bo'lsa ham osmonga chiqib ketgan bo'lsa ham yerga kirib ketgan bo'lsa ham olloh taolo olib kelib hisob kitob qiladi bu narsani esimizdan chiqmasin birovni dilini ortib qo'yayapmizmi bu ham bitta zarra birovga tabassum qilib qarab qo'yyapmizmi bu ham bitta zarra yuring namoz o'qiganda dedingizmi bu ham bitta zarra o'qiysan endi qo'y endi dedingiz bu ham zarra to'planadi birodarlar olloh <laughs> taolo shubhasiz birovga zarra va zulm qilmas agar zarracha şey yaxshilik bo'lsa uni bir necha barobar qilib olloh ziyoda qilib beradi ollohni karimligini ko'ringlar birodarlar zulm qilsang gunoh qilsang gunohingga yarasha jazolasan agar bitta yaxshilik qilib qo'ysang ko'paytirib beraman deydi mana keyingi oyatga quloq solamizda alloh taolo insonlarni ustida qanday bir adolat bilan hukm qilishligini bir tushunib olishimiz kerak bo'ladi Wa <laughs> wa man ya'mal minas min zakarin aw unsa huwa fa yadkhuluna al-jannata mana naqiro degan so'zga qarab chiqamiz naqiyr degani xoh erkak xoh ayol bo'lsin kimda kim mo'min kim, bo'lgan holida yaxshi amallardan qilsa ana o'sha kishilar jannatga kirurlar va ularga naqir naqiyrchalik ham zulm qilmaymiz deydi olloh naqir nima edi mana hammanglar xurmo yegansizlar danaga chiqadi danagini ustida naqs pardasi bo'ladi plyonka shu plyonkani olib qarasa chiziqlari bor shu chiziqni bittasini topsaniz sug'uriladi ana shu chiziqdagi ana shu mayda pardadagi chiziq naqiyr deyilar ekan ya'ni xurmo danagini qancha vazni bor ustidagi pardasini qancha vazni bor endi uni ichidagi kichkina chiziqni qancha vazni bor alloh taolo mana shunchaham zulm qilmayman sizlarga deydi qiyomat kunida alloh taolo mukammal adolat bilan hukm qiladi avvalgi suhbatlarimizda aytdik rasululloh sallallohu alayhi vasallamni uyiga bir tilamchi tilanib keldi osha onamiz uydan hech narsa topolmadi bir dona zum olib chiqib berdi bir dona shingilmas. ya'ni biz mensinmaymiz nima en lekin zarracha yaxshilikni ham zarracha yomonlikni ham hisobi borligig iymon keltirgan kishilar bir dona zumni olib chiqib berdi haligi tilani kelgan odam haligi zumni olib turib qarab a bu dedi nubuvat uyidan shumi dedi shu uylarni dedi deganda oyisha aytdi ki, axir eshitmaganmisan bas kim zarra misqolichalik yaxshilik qilsa o'shani ko'rur zarra misqolichalik yomonlik qilsa uni ham ko'rur degan bilasanmi qancha zarra bor bundaeyd biz gunoh deganda de, shu ckatta katta bo'lgan ishlarni gunoh deb tushunamiz birovni pulini yeb ketsangiz birovni burnsh ursangiz birovni bir haqorat qilsangiz gunoh deysiz ungacha bo'lganlarichi farzandlar otasi oq ah, qildim demaguncha oq bo'ldim deb o'ylamaydi hech kim bizni xalq yaxshilab bilib qo'yinglar yoshlar hech qachon bilmadim endi bir исключительны holatlarda ah oq qildim bizni o'zbek xalqimiz hech qachon bolasini oq ah qildim demaydi vollohu alam lekin dilini og'rib qolganligi oq bo'lganigiga kifoya qiladi bilamizmi shu narsani birinchi qoida adolat qiyomat kungi hisob kitobni qoidasi adolat ikkinchisi bir odamni gunohiga ikkinchi odam javobgar bo'lmaydi har bir jonning qilgan gunohi faqat o'z ziyoniga bo'lur hech bir ko'targuvchi ya'ni gunohkor jon o'zga jonning yukini ya'ni gunohini ko'tarmas keyin parvardigoringizga qaytishingiz bor bas u sizlarga ixtilof qilib o'tgan narsalaringizni xabarini berur meni bo'ynimga qilaver deydi men javob gunoh meni bo'ynimga qilaver deydi seni bo'yningga bo'ldi nima <günaltı> deyapti olloh gunohni qildingmi hech qachon bo'yninga ko'tarmaydi u deydi ota bolaga bola otaga er xotinga do'st do'stga gunohini ko'tarolmaydi esimizdan chiqmasinkim hidoyat yo'liga yursa bas o'zi shu yurar kim hidoyat yo'lidan ozsa u ham o'zi ziyoniga bo'lur alloh taolo hech kimga bir elchini yubormasdan turib baloni yoki jazoni bergan emas elchi deganda albatta biz payg'ambarni tushunmaylik bitta odam kelib turib arag'ingni tashla dedimi bitta elchi keldi bu ishida kelsang, oxiri yaxshi bo'lmaydi dedimi bitta ogohlantiruvchi keldi hech kimga Alloh tomonidan ogohlantiruvchi kelmasdan turib Alloh taoloning jazosiga tortilmaydi bu manhaj bir odam ikkinchi odamning gunohini ko'tarolmaydi degan manhaj odam alayhisolamdan payg'ambarimiz muhammad alayhisolamgacha qancha payg'ambar kelgan bo'lsa hammasini shariatda aytilgan narsa ya'ni biror birovni gunohini ko'tarolmaydi yoki unga musoning va ahdiga vafodor zot bo'lgan ibrohimning sahifalaridagi so'zlar xabari berilmaganmidi hech bir ko'targuvchi ya'ni gunohkor jon can, o'zga jonning yukini ya'ni gunohini ko'tarmas Demak, hamma payg'ambar shu gapni aytib kelgan demak iso alayhissalomga ergashyapmiz degan nasroniylar ham bilib qo'ysinki iso alayhisalom xuddi shu gapni aytgan birov birovni gunohini ko'tara olmaydi endi birov birovni gunohini ko'tarmasligiga alloh taolo ba'zi bir kishilarni mustasno qilgan ya'ni shunday yani, odamlar borki boshqalarni gunohini ko'taradi kimlar albatta ular <laughs> o'zlarining gunohlarini ham u yuklar bilan birga boshqalarning yuklarini ham gunohlarini qiyomatda ko'tarur qiyomat kunida o'zlari to'qib olgan yolg'onlar to'g'risida so'ralur kim endi ular ular bu yolg'on so'zlarni boshqa odamlarni yo'ldan ozdirish uchun va oqibatda qiyomat kunida o'zlarining barcha gunohlariga hamda o'zlari jaholat bilan yo'ldan ozilgan kimsalarni gunohlaridan ham bir qismiga javobgar bo'lur payg'ambarlarni qissalariga quloq solgan bo'lsak qobil bilan qobil qissasida qobil ukasi qobilni o'ldirdi va zulman odamni o'ldirildi birinchi marta qotillik bo'ldi qiyomatgacha zulman bir odam ikkinchi odamni o'ldirar ekan mana shu gunohdan sodir bo'lgan gunohdan bir ulush qobilga borib turadi kim yomon ishni sunnat qilib qoldirib ketgan bo'lsa odamlarga kashf qilib yangilik qilib olib chiqib tashlasa odamlar erchisa shu odamlarni qilgan gunohidan shu gunohni paydo qilganga ham ulush boradi biz shunaqa bir yomon ishlarni targ'ib qilyapmizmi qilmayapmizmi o'zimizga savol beraylikda bir odam yaxshilikni tashviqot qilib boshlagan bo'lsa odamlar shu yaxshilikni orqasidan erchib savob hosil qilsa savobidan boradi qo'lida da'vati bor akalarimiz yaxshilab eshitib turinglar istirobgarchilikni kim o'ylab topyapti boylar uni orqasidan kim yechyapti <laughs> <yapçı> <laughs> kambag'allar o'sha boy qilib bergan latta pittasini temir tesagini qilib berolmay qolgan paytda kambag'al ota qizini haydab boraganda uylar buzilib fasod tarqayotganligi kim orqali bo'lyapti shuning uchun qo'lida davlati bor odamlar birinchi mana darsimizda aytdik yaxshilikni qilib qolinglar bo'lmasa qiyomatda darajalar past bo'ladi dedik xotinlar qiladi bu narsani esimizdan chiqmasin erkak kishi osongina o'tkazib qo'yishni xohlaydi marosimini yengil qilib lekin xotinlar bunga ko'nmaydi nabiy sollallohu alayhi vasallamdan so'rashgan yo rasululloh siz o'tib ketganingizdan keyin bizga yerni tagi yaxshimi yerni usti yaxshimi deyishgan rosul aytganlarki agar podshohiylar odil bo'lsa boylaringlar saxiy bo'lsa ishlaringlarni maslahat bilan qilsanglar erkaklar sizlarga yerni beri yaxshi degan agar podshohlarnglar zolim bo'lsa boylaringlar baxil bo'lsa ishlaringlarda xotinlar bilan maslahat qilib qiladigan bo'lsanglar sizlarga yer yaxshi degan shuning uchun qo'lida davlati bor akalar yaxshilab bilib qo'ysin orzu havas va hokazo lekin siz qilib bergan narsani nariga kambag'al qilaman deb qiyinchilikka kiryaptimi demak yomon sunnatga yo'l qo'yyapmiz agar shuni orqasidan gunoh sodir bo'ladigan bo'lsa bizga ham shu narsani ulushi bor qayerdan kelyapti bu ma'ruzalarda eshityapmiz masjidga kelayotgan xotakalani qilayotganligini eshityapmiz masala eshitayotganlarda bu madan keyin madan chiqib anu esimizdan chiqmasin birodarlar g'arba vaa yaxshilik bo'lsa ham yomonlik bo'lsa ham ko'rasizlar deyaptimi dunyosi ko'p bo'lgan kishilar qiyomatda darajasi past bo'ladi deyapti e, biro marta qilmayman shu narsani deb ko'rahi nima bo'larka deb ko'radihi bu hukm chiqariladigan mahkamadagi uchinchi qoida banda qilgan amallarini yozilgan kitob holatida ko'radihar bir jon o'zi qilgan yaxshi amallarini hozir va nozil holda ko'radigan yomon amallarining esa olis olislarda qolib ketishni istaydigan kunni eslanglar olloh sizlarni o'zing o'zining azobidan ogoh qilur olloh bandalariga ana o'sha kunda har bir jon o'zi hayoti dunyodalik chog'ida qilib o'tgan va o'zidan keyin qoldirgan barcha narsalarni yaxshi yomon amallarni bilur va <laughs> va assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh